Navbatdagi lavhada endi bundaylar haqida gapirmoqchimiz. Toshkent shahrida o'tkazilgan da fohishalar qo'lga olindi. Ularning orasida homilador bo'la turib mana shu ish bilan shug'ullanayotganlari bor. Onam shaxsan o'zlari pasportimni berib ko'chaga haydagan odam. Kichik mana tarbiyalamagan. Yetimxona tarbiya olmaganman. Shuncha shu yo'l yo'q, mana shunaqa yo'naqa tarbiyam yo'qligi uchun mana shunaqa yo'qchiligi mana shunaqa bo'lib qoldi. Hojayam 410 ming so'm aliment to'laydi. 410 ming so'm bolalarim bog'chasiga to'lashga yetadimi, yeb ichishiga yetadimi? Yo bo'lmasam kvartiramga yetadi, nimaga yetadi? Majburman shu ishga chiqishga. O'zimizda ham Qashqadaryoda ham ish bor, lekin juda ham arzon. 35 ming, 40 ming, 50 mingga bormaydi lekin. Qolal mehnat bilan men bunday katta pulni topa olmayman aka. Ilojim yo'qligidan kirdim shu yo'lga. Toshkent shahrida tunda o'tkazilayotgan oriyat tadbirlari davomida ushlangan ayollarning barchasi pul topishning eng jirkanch usullariga o'zini ravo ko'rayotgan, ko'chaga chiqib erkaklar bilan ochiqchasiga savdolashayotgan paytida qo'lga olingan. 5 odam kerakmi o'sha o'tishi? 3-tada, mana 3 kishimiz. Mali bo'ldi. Shohin oling. Chilonzor tumanida o'tkazilgan sayyor sud jarayonida ham 24 yoshli ayolning ishi aynan fohishalik bo'yicha ko'rib chiqildi. U o'zining ko'rsatmalarida bu ish bilan birinchi marotaba qo'lga tushgani, aslida dugonalari bilan kafedan chiqayotgan vaqtida yigitlar ortidan qolmay tinch qo'ymaganligi uchun 100 AQSh dollariga kelishganini aytadi. Yoqtirib qolishini aytdi. Rasxotingizga pul beraman dedi. O'zi orqamdan yurdi. Qancha qo'ymagandan keyin oxiri ha deb bordi. Achinarlisi turmushidan ajrashgan ayolning hozirda begona erkakdan homiladorligi, hatto shu holatida ham yana boshqalar bilan savdolashayotgani hayratingizni oshiradi. Meni sog'ligim o'zi yomondi, shuning uchun tug'amammi yo'mi doktorga borib ko'rinishim kerak. Bilmayman, doktorga borib ko'rish. Yo'q, hali hech kim bilmaydi. Ushbu ayol bu safar birinchi marotaba sudlangani uchun jarima jazosiga tortildi. Qonunchilikka ko'ra 190-modda birinchi qismini, ya'ni fohishalik bilan birinchi marta shug'ullanayotgan shaxslarga nisbatan bazaviy hisoblash stavkasining 3 barobari miqdordan jarima jazosi tayinlanishi belgilangan. Ushbu moddaning 2-chi qismida, ya'ni 1 yil davomida 2-chi marta sodir etilgan taqdirda 15 sutka muddatgacha ma'muriy qamoq jazosi belgilanishi ko'rsatib o'tilgan. Joriy yilning 8 oyi davomida Toshkent shahri bo'yicha 1277 ta holatda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 190-moddasi qo'llanilib, bayonnomalar rasmiylashtirilgan. To'g'ri, ayrim fuqarolarimizni muammolarini o'rganganimizda ish bilan ta'minlash masalasi bo'yicha murojaat qilganda, mana 346 ta ayollar daftariga kiritish tizimli muammolari, ya'ni o'sha 9 ta kategoriya bo'yicha huquqiy maslahat berildi. Bundan tashqari ish bilan ta'minlash masalasida yordam berdik. Qanaqa sharoitda yashayapti, nima ish qilyapti, farzandlarini ahvoli nima, mana shu tomonlariga tizimli yondashish maqsadida. Lekin ayrim qizlarimiz, ayrim ayollarimiz buni xohlamayotgan holatlari ham bor. Haromdan topgan puli bilan farzandi boqsa, bolalar norasida bilmaydi, yeydi, yaqinlariga narsa ko'tarib boradi. Harom luqma insonni ichiga kirishini o'zi bu kasallik, ochuvdan ochuv gunoh deb turilgan bu fahsh yo'liga kirgan odamni har qanaqasiga olib kelgan narsasi harom bo'ladi. Ushbu ayollarni to'g'ri yo'lga boshlash uchun ularning yashash manzillari borib o'rganilib, ish bilan ta'minlash masalalari ko'rilgan. Mazkur yordamdan kimlardir o'ziga to'g'ri xulosa chiqarib, bu yo'ldan qaytsa, yana kimlardir o'zining chirkin hayotida yashashni davom ettirmoqda. Xavfsizlik eng muhim masalalardan biri, ammo so'nggi paytlar sportchilar hayotida kuzatilayotgan voqealar hayratlanarli. Kuni kecha dasturimizda bir sportchini boshqa sportchi demak pichoqlagani haqidagi xabarni e'lon qilgandik va bu masalani hamkasbimiz chuqurroq o'rganishga harakat qildi. Tugib olgan, militsiyaga kelib tekshirishayotgan ekan, kamera qidirishdi, kamera topa olishmadi. Nima bo'lgani? Keyin ariqdan unaqa oshqadan pichoq topishdi, topdi. Bilasizmi nima uchun? Xo'sh, mana bu yo'l, bu yo'lda hamma narkomanlar shu yerda. Именно mana shu yo'lda. До конца yursangiz ko'rasiz, kech payt kelib nima bo'ldi? Bo'ldi, shu yerda ko'rasiz. Bitta sportsmen, ikkita o'rtoqlari bo'lganda, vitamin sotgan unga. U bolnitsaga bordi. Vrach aytdi unga, o'lasan, bo'ldi, senga ozgina qoldi.
Qachon hech qanaqa aniq o'lmaydi. Yashuvradi qani ancha bor tushiram. 2 kun avval to'kilib qurishiga ulgurmagan qon sportchi Kamoliddin Rasulovga tegishli 13 sentyabr kuni kechki soat 9:30 lar atrofida 30 yoshli fuqaro Kamoliddin Rasulovga qo'ng'iroq qilib, u tavsiya etgan xumotrop vitamini sog'lig'iga jiddiy zarar ko'rsatganligini aytadi va natijada Uchtepa tumani 14-chi mavzeda joylashgan xonadonni oldiga taklif qiladi. Uchrashuv esa janjal bilan davom etadi. Kelib chaqirdi uni. Men olsam, sen ham olasan dedi. Bo'ldi. İki kişi ortasında yuzaga kelgan janjal oqibatida oshxona pichog'i bilan sportchi Kamoliddin Rasulovning bir nechta joyiga qattiq tan jarohati yetkazadi. Natija esa o'lim bilan yakunlandi. Hozirgi kunda mazkur holat bo'yicha Uchtepa tuman prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Fuqaro jinoyat ishida ayblanish tariqasida ishtirok etishga jalb etilib, jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudining 14-sentyabr 2021 yilda ajrimiga asosan qamoqqa olish tarziga ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirgi kunda Uchtepa tuman prokuraturasi tomonidan tuzilgan tezkor tergov guruhi tomonidan dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Masalaning ikkinchi tomoniga ham e'tibor qaratishimiz kerak. Sportchilarning tashlayotgan qadami va ular qilayotgan xatoda ma'nan sportchilarning murabbiyi ham baribir daxldor, shuning uchun hamkasbimiz Hilola murabbiylar bilan ham suhbatlashgan. Kamoliddin Rasulov judo bo'yicha terma jamoamiz a'zosi, umidli sportchi va yaxshi do'st bo'lgan deyishmoqda. Lekin aynan do'stlik ortdan kelgan bu ayanchli holat bugun butun judo federatsiyasini hayratga soldi. Biz sportchi bilan shaxsan tanish bo'lgan murabbiylar bilan suhbatlashib, eng asosiy savollarga javob olishga harakat qilamiz. Bir yil birga bo'ldik va Kamoliddinning biron marta ham hatto ovoz ko'tarib gapirganini eshitmaganman. U anchagina o'zini bosib olgan yigit edi. Judo terma jamoasida ham obro'si o'ziga yarasha bor edi. Nimagaki yosh sportchilar bunga quloq solishardi. Biz bir yaxshi insondan ayrildik. O'zbekistonda faoliyatimni boshlaganimda uni birinchi ko'rishim bilanoq professor deya chaqira boshlaganman. Negaki u juda aqlli inson bo'lgan. Uni barcha hurmat qilar edi. Sportchilar ham, murabbiylar ham. Umni bo'ldi. Kamoliddin inson sifatida o'ziga talabchan, doimo maslahat beradigan. Biz uchun va sport oilasi uchun bu katta yo'qotish. Bizning haligacha ishongimiz kelmayapti bu haqiqatga. Bunda sportchilar yo'qlik ketish kerak emas deb. Bu narsaga chek qo'yish kerak. Nimadadir biz shu hisobga olmadikmi deyman. Jarohat sabab Kamoliddin ko'p chempionatlarni o'tkazib yubordi. Achinarlisi Olimpiya o'yinlaridan ham qolib ketdi. Uni oxirgi marta ko'rganimda tizzasidagi jarohatini davolayotgan edi. Yaqin orada safimizga qo'shilish kerak bo'lgan. Mana o'sha qaramga qoldim shakilli. Shu telefonda gaplashdik, uchrashdik. U ham kam ekan-da. Nimagaki birga yurishimiz kerak ekan. Bu insonga endi ko'pchilik mehnatini bag'ishlangandan keyin aybdor albatta biz bo'lamiz. Bir yoqdan ota-onasi, ota-onasi ham aybdor emas, nimagaki ota-onasi o'sha Qashqadaryoda edi. Aka-ukalari ham u yoqda edi. Endi o'zi ham yosh bola emas-ku. Sportchilarning asosiy qoidasi bu kuchni ko'chada emas, aynan shunga mo'ljallangan maskanlarda ishlatish. Lekin nima uchun sportchilar bu qoidani unutib qo'yishyapti va bunda kim aybdor? Ayib avvalambor o'zimizdan, oilasiga kirib bora olmayapmiz-da. Harakat qilyapmiz, shu oilasiga borib, ana qilib, mana olimpiadadan oldin oilasini o'rganyapmiz, tashvishlarini bilyapmiz, nima haqida o'ylashini bilyapmiz. Keyin azgina sportdan sag'al chetlashganda istan chiqazib qo'yibmiz. O'zimizni yumushimiz bilan ovora bo'lib qo'yibmiz. Birinchi bor shu murabbiylarda ayb deb bilaman. Ertaga nima bo'lishini bilmaymiz, lekin murabbiylar yanada hushyor bo'lishlari lozim shogirdlariga. Murabbiy, ota-ona shuncha yil sportchiga mehr beradi, mablag' ketadi. Bular vohlik ketishi bu bizga juda
yo'qotish, juda og'ir yo'qotish. Держим контроль, когда у нас сбор есть, подготовка. O'quv yig'in mashg'ulotlar paytida ular bizning nazoratimizda. Lekin bu devorlar tashqarisiga chiqqach, ular nima bilan band ba'zida qorong'u. Ну надо внимание было тренировать. Internetda bunday bo'pti, bunday bo'pti deyishadi. Men bunaqa narsalarga ishonmayman. Hamma qonun doirasida ish ko'rishni o'rgatishimiz kerak. Значит, federatsiyada ham o'zimizda ham shu trenerlar savetida ham bu tarbiyaga ko'proq ahamiyat berishimiz kerak. Juda ko'p gaplashishimiz kerak. Shu sportchining bo'sh vaqtini umuman qoldirishimiz kerak.